Assalomu alaykum, assalomu alaykum, do'stlar. Ko'rib turgan Vazик avtomashinasi sotiladi. Videoni o'tkazmay oxirigacha ko'rsanglar, narxini oxirida aytib o'taman. Qaranglar, do'stlar. Mashinamizda metan bor, 75 likdan 3 tona turibdi. Ko'rsatib bering, operator. 75 likdan 3 tona turibdi. И saralchidan yuradi, to'g'rimi? Benzin motor. Ha, benzin motor. 21 motor. Qaranglar. Saka 4 diski. Balon ham 17lik saka diski. Ne deydi bu? Elda arqa tortadi. Ava ishlaydi. Elda Avtol arqa yemaydi. Avtol yemaydi. Hammasini taxlangan. Ana. Mashin o'zimni danishib брат imniki bo'ladi. Xudo xohlasa, olsanglar, pul topar mashinani. Ko'pchilik so'raydi, Mardonbek, pul topar mashinalardan topib ber deb. 4 balon ham saka diski ko'rib turganlaringiz. Ajoyib. 75 likdan 3 tona turibdi. Necha kilometr yuradi bu? 400 ni yurib qoladi. 400 ming пробег kilometr. 400 ava ilitmiyor. Do'stlar, ustini bortlardan bir ko'rsatib beramiz. Bunday любой narsa yuklab ketaverasizlar, do'stlar. Mol bozor ham mol deysizlarmi? O'din deysizlarmi? Qomish deysizlarmi? Hammasi yuklanaveradi, ha? Pul topar mashina ina. Ko'rib turganlaringiz, ajoyib etib ishlangan ekan bular. Baquvvat ekan, ha, og'a. Rafika. Молодец lekin. O'zi mehr berib, foyda bergan mashina og'amizni. Mardonbek, shu mashinani sotajakman, uka. Obunachilaringga bir ko'rsatib ber dedi. Aytdim, yaxshi og'a dedim. Obunachilarimizga so'raganlari bo'lgan shunday pul topar mashina. Keyin pulini kelib o'tadigan bo'lsak, do'stlar, pulini 40 million aytilib turibdi, kelishiladi. Ekranda nomerlar bilan bog'lansanglar, telefon etsanglar, xudo xohlasa, kelishib olsangizlar bo'ladi. Bundan tashqari barter ham bo'ladi ekan, Nexia 2 mashinasi bo'ladigan bo'lsa, to'g'rimi, og'a? Tamam. Nexia 2 mashinani barter ham bo'ladi. Ishlarni ko'rsatdinglar, balonlari ko'rsatildi, to'g'rimi? 4 balon ham yana toza ekan, ha, toza balonlar yana. Mashina saloni ham ajoyib ekan. Bu eldilar ne deydi buni? Eldilari. Hamdambek. Вообще zo'r, молодец lekin. Rafiq abi rosa mehrini beribsiz, og'ang. Gap yo'q lekin. Rafiq abi, buni 40 milliondan necha so'm qaytib berasiz, og'a, obunachilarimga? 38lar bo'lsa, окончательный sen uchun. 38 emas, og'a. 37 ga berik shuni obunachilarimiz, og'a. Tashang qo'lni. Obunachilar, sizlar uchun 37 ga rahmat, og'a. Hurmat etib obunachilarimizga qaytib berganingiz uchun ham. Keyin, do'stlar, Nexia 2laringiz bo'ladigan bo'lsa, aloqa chiqsanglar, barter etib, pullarni kelishib, o'zlaringiz xudo xohlasa kelsangizlar bo'laveradi. Keyin Tiko ham bor ekan, do'stlar. Qaranglar, bu Tiko ne deydi bu? Bu Tiko lekin haqiqatdan men 5 ketib berdim. Просто chirik pirigi yo'q. Balonlar toza. Bu ne deydi bu? Salonni ko'rsating, Hamdambek, salonni. Salona qarang, saloni. Magnitofon, signalizatsiya, hammasi, akkumulyatorlar toza bosildi. Salon. Ana, eshikdan ochilib yopiluvini qaranglar buni. Oba. Hamdambek. Вообще zo'r mashina. Keyin inoman qaranglar, do'stlar. Stoplari, parlar, stop parlar, вообще удар. Og'a, bunda metan yo'q, to'g'rimi? Propan bor. Propan bor bunda, документальный. Nava. Dokumenti siz. Yili 2004 mashina. Yili 2004-yil. Oxirgi narsa. Yurgani o'ziniki ming пробег? Ava 342 ming chaku. 342 ming. 342 ming пробег. Ey, bu umuman kutilib haydalgan ekan. Ey. Chirik pirik yo'q mashinada. Tiko olaman deb birgan og'alarimizga shu shunday стрелка bor. Bosinglardan подлиться etib qo'yma. WhatsApp, Telegram hammasidan ketaveradi. Xullas, yana eshik ochib yopilib ham ajoyib. Mana yilini aytdik, пробег ini aytdik. Og'a, bunga necha so'm aytib tursiz? Mana Tiko 20 aytib turibman. 20 million. Ava. 20 milliondan qaytaringiz bormi, og'a? Sen uchun 1-2 so'm qaytamiz. Lekin состояние sini ko'rib, lekin men o'zim Profillarni besh nachalni ketdim. qo'ydirib qo'yibman tagini. Ha, вообще. Ozroq qaytiladi, 20 Ava. million ozroq qaytiladi. Ko'p emas, lekin ozroq. Ozroq. Ava. Bo'ldi. Siz чтоб siz yaqinlashtirib aytib tursiz. 5 million, 10 million qo'yib aytib turganingiz yo'q. Ava. Beraman, туда-сюда. Ava. Ertang sen bilan ko'pdan biza Og'a, брат im bo'lgandan keyin endi Mardonbek sana ko'p qo'yib aytmaymiz, shu bitajak yerini aytavering deb aytdi-da. Shuning uchun, do'stlar, 5 million, 10 million, ya'ni qimmat qo'yib aytib turgan yo'q. Shu yaqinlashtirib aytib turibdi. Shuning uchun, do'stlar, mumkin Tiko bilan Tikoni farqi Farqi bor. Yuribsa aralashib. Ha, Ko'rib tursa Ravon. mashina. Men ko'rdim, lekin chamir bir mashinalarni ko'ramiz, og'a, lekin состояние sini umuman gap topolmayman man. Kelib o'zingiz ham ko'rsanglar, xudo xohlasa, rahmat aytasizlar. Og'ani ham albatta rahmat aytib qo'yinglar keyin bir telefon aytib. Mardonbek, sen shu mashinani ko'rsatib men oldim. Aytganing deyim bor ekan deb обязательно ya telefon qilinglar, kommentariy Avtolam yozinglar. yemaydi, boshqam toza akkumulyator, hamma yeri. В общем, расход kuzatib. Расход yo'q mashina, полный minib Но ketaveradi. U yoqqa metrasi tunaydi. Ana do'stlar, свет ham mana zo'r. Buni вообще chirik tushmagandan 5 ketdim lekin Rafika молодец, kutibsiz lekin mashinaga. 4 balon toza yana ko'rib turganlaringiz. Документальный права bor. 20 milliondan sal qaytib beramiz. Ava. Bunda variantlar bormi og'a? Bularni aytaveramiz, agar ya'ni mashina sashina bo'lsa. Barter. Ava. Nechik mashinalar barter etamiz Tikoni? Shu Nexia 2 bo'lsa. Nexia 2 olacak. Xullas, Nexia 2 bo'lsang? 8 9 bo'lsa yo'q, ular. Nexia 2 bo'lganda do'stlar, e'tibor beringlar, og'amiz dum ketdi, men doniman avvaldan. Chirib birib, ya'ni qishib qishib yotgan bo'lsa, do'st chiqmay qo'yaversinlar-da, barter etaman deb. Sababi o'zi ham kepchang odamda bu mashinalarni yana necha vaqtdan beri haydaydi. Men o'zim og'am bordan keyin doniman, bratim bordan keyin kutib kepini haydaydigan inson. Shuning uchun состояние si нормальный Nexia 2 bo'lsa, og'amizga telefon atinglar, shu ekran pastida nomerlari, Xudo xohlasa kelishaverasizlar pullarni. Vazikdan bunam og'amizni shu ikkisi ham bir nomerda bo'ladi. WhatsApp, Telegram прямо nomerlar bor, shu nomerda. Aytaman, Ishlab ava, turadi, ava. Gap yo'q. Xudo xohlasa bog'lanaverasizlar do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videolarimizni ko'proq insonlarga yuborib qo'yinglar. Manzilni aytib o'tmabmiz. Manzilni aytib o'tadigan bo'lsak, Qoraqalpog'iston Respublikasi Bo'ston shahri, Ellikqal'a tumani, keyin Moskva sovxoz Navoiy. Moskva sovxoz Navoiyda ana do'stlar. Kelaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.